bo'lardi. İşdan qaytayotganingizda qiladigan bozorligingiz ro'yxati. Ey, nima, men senga yosh bo'lamanmi? Har gal asabimga tegib ro'yxat yozib berasan. A, bo'lmasa meni ham birga bozorlik qilishga olib keting. Nima? Bir kam insan bilan bozorlar bozor yetaklab yurishim qoluvdi. Ey, bir marta sen bilan bozorlik qilib tavamga tayanganman. Bo'lmasa yoz berganlarimga qarab o'zingiz bozorlik qilib keling. Necha yildan beri ro'yxatimga qararmikanlar deb umid qilib yozaman. Mabut, tazang bo'lmasin. Menga qarang. Oldim, bo'ldi, cho'nchaga tushdi deb, chakaga o'chdi deb yana o'zingizni o'xshamagan bozorligingizni qilib kelmang, xo'p? Sen hiç kaçan benden razı bulmayacaksın. Mahmutçu ölgemde hem razı bulmasın ki. Ay, tövbe deyin. Şükrat eki umuruz uzağa bulsun. Biz uyumuzda bazarlığını dedem kılardılar. Apkeledigen almaları küçükine kasa diye bulardı. Kartoşka sabzılarını yok, ayıtmasam ben buladı. Ey, hangi kara? Sen otayın yüzyıda yaşamayarken genci buldun. Eğer o işe bazarlık sağınken bulsun, katta köçe. Bitti. Kaş ki bir tuzuk bozorlik qilib kese. Olib kelgan mayda mayda sabzavotlarini yarmi axlatga chiqib ketadi. O'zi bilmaydi. Bilgani gapiga kirmaydi. Yur keldim. Demay shom kiradi. Ovqat harakatini qilmaysizmi, bolam? Nima bilan ovqat qilaman, oyijon? Voy, unaqa nolimang, kelin. Ha cho'michis to'la moy bo'lsa, ana muzlatgich to'la go'sh bo'lsa, mana guruchchi ham tozalab qo'yyapman. Bir chuqumgina osh qiling, bolam. Nehr bilan qilsangiz-chi, shunday yaxshi osh bo'ladi. Oyijon, bu guruchmas, sechkayu, bundan kasha qilish kerak. Voy, unaqa noshukur bo'lmang, bolam, juda yaxshi guruch bu. Buni azgina ivitib qo'ysangiz, shishadi. Mehr bilan qilsangiz bir yaxshi shirin osh bo'ladi, bolam. Osh qil deysiz. O'tgan safar olib kelgan sabzilari yog'ochga o'xshaydi. Hammasini tashlab yubordim. Undan keyin olib kelgan yog'lari g'alati. Qizdirgandan keyin ko'pirib ketyapti. Endi bolam uzoq vaqt qizdirib yuborganingizdan keyin yog' ham ko'pirib ketadi-da. Oyjon, og'zingizni to'ldirib, muzlatgichingiz to'la go'sht deysiz-a? Go'sht emas, yarmidan ko'pi yog'ku. Men ularga doim yog'siz go'sht olib keling deyman. O'z bilganlardan qolmasdan yana yog'li go'sht ko'tarib kelarlar. O'g'lingiz ko'ynimdagidek bozor qilib kelsalar ovqat qilaman. Bo'lmasa, ovqat yo'q. Oy. Oy, toba. Qachon bu kelin ro'zg'orimizga tushunarkini? Bitta gapni gapirsang, 10ta gapni juftlab qiladi. Yo'ki, mana 5 yildan beri bo'yida bo'lmayapti. Shunga shunaqa jizzaki bo'lib qoldimikan, bechara. Ey, hademay o'g'lim ishdan kelib qoladi. Ey, shukr Xudoyim, shu kelinimga insof bersin-da.
Tavba qildim, yozib berganlarimni ataylab teskarisini olib kelibdi. Nima? Asabimga tegish uchun shunaqa qiladimi deyman, ayirim. Ha? Nimaga yana bu yuzing burishtiryapsan? Yani yapmadığımı değil ben de bozabilik. Sizge kızıl kartuşka alayım de gendim. Siz bolsa kara kartuşka apsız. Onun üstüge teşkiler yiyen var. Yani okulu de kette kette savza apsız. Keçe gün ozı taşa var gendim. Apke genizi. Ruhatke yazıp koy gendim. Küçük rak, muşak savza alayım de. Olmanı karin. Şuyam olma mı? Yani Semirenka. Men sizge golden olayım degandim. Opkegan bananiz hop qorayib yotibdi. Bunaqa banan yeyish zarar. Shuni ham bilmaysizmi? Tuxumni qizilidan olayım deb yozgandim. Oqidan opsiz. Go'shtingizni ahvolini qarang. Yog' bosib yotibdi. Suyak shundoq. Menga yoqmaydi suyakli go'sht. Men yozib bergan ro'yxatga umuman qaramagansiz. Agar qaraganingizda bunaqa ro'zg'orlik qilib kelmagan bo'lardingiz. Gapin tugadı mı sana? Maktı bu bozorluk ki. Tüpürdüm oşa ruhatınge yan. Oğul, ben sana ruhatınge karatmaz. Uzumu çöntekimge karat bozor kılana. Değil mi? Bronta mekman kütü yapsan mı? Vay. Kundalik rozgar için bu. Anne mi? Fakat mekman kesi yakşı narsa alın adı mı? Bana şu kartoşkan alışki zorlar kança. Öyle göç yemeyetkenler kança. Odamlar tuxumni sarig'i oqiga qarab emas. Puliga qarab yeyishadi. Xudoyim, bu kelin bilan o'g'limni janjali ko'payib ketyapti-ku. Bu ketishda Shuhratni xotinidan ko'ngli qolib, ko'chadan mehr izlab qolmasa bo'ldi. Menga qara. Noshukurlik qilma. Ahvolimni boyvachcha emasligimni bilib turib ketgansan. Shu bozorlik qiladigan pulingizni menga bering, men sizga qanaqa bozor qilishlik kerakligini o'rgataman. Aqlli. Mayli, o'sha pulni senga beraman. Ko'ramiz o'shanda qanaqa bozorlik qilishing. To'g'ri gapni gapirsang, jahl qilishini qara. Qilgan bozorligini. O'rgildim. Bozor qilishni hali mendan o'rganasan. Alo? Ha, bolam, qayerga ketib qolding? Ey oyi, ko'rmaysiz, men uni noshkir bandani. Shuncha pulga bozorlik qilib kelsam ham asabim o'ynadi. Basharasini ko'rgim kelmay, chiqib ketdim oyi. Siqilma bolam. Insofga kelib bola. Axir u ham katta ro'zg'ordan kelin bo'lib tushgan. O'rganib ketar. O'shanda to'g'ri aytgan ekansiz. Bu sevgan qizing bizni bor yo'g'imizga ko'narmikan dedi. Ko'zim ko'r bo'lgan ekan oyi. Siqilma, mayli bolam. Bir kun ko'nib qolar. Oyi, men ko'chada ovqatlandim. Sizga nima bo'ldi? Nima yegis kelyapti? Men kechagi ovqatni isitib yeb oldim. Qornim to'q bolam. Kelin kechki ovqatni qilmagan edi. O'shaning uchun kelinga u bu narsa olarsan. Zahar yesin u ilon. Bo'pti oyi, men bolalar bilan biroz o'tirib boraman. Xavotir olmang. Mayli bolam. Kechikmasdan kelgin. Bir nima qilmasam, bu ketishda bolamni turmushi buzilib ketmasin tag'in. Bu yoqda kelin ham arazlab xonasiga kirib ketdi. Bozorliklarni joy-joy qo'ymasam, o'g'lim kelsa yana janjal bo'ladi. Zap kepsiz de opajon. Ha. Ana kuni qayningizga ham aytib turdim. Opam ham kelmay ketdilar deb.
Kuz aldımdan utiyip durasız her daim. Vay aylarım yeteşinim. Ha bu, bana şu kelim bu pişken havlumge kemesem, kayırge varama aylene. Oradan şunca yıllar utip gidip diye. Millekem rahmetli, rassayam yuvaş adam idiler. Adamlarını, ayımlarını. Millekemlerine Allah rahmet eyle olgenmesin. Allah rahmet olsun. Yapsın insan eydi. Kaynım yakşı mı? Sağ salamat mı? Yürüptüler, yakşılar. Kırağa çıkıp gitken iyidiler. Amadını versin. Opa, isizde mi? Onam utgelleri deyem. Otam yotup kogelleri deyem. Her doyum yanımda türdüyüz. Yana kaynizden bekitip, adizden kavarap gelindip, beni yuvarardiz. Oş okatlarını uziz kılıp, hamma yanı tozalap, sarıştalap oturardiz opa. Bu kullarını unutup ulatım opa. Ay, aylanıp gidiyorsunuz da, siz beni uzun mu kadırdan sinlimsiz. Bilemem opa. Hazır gece, bir tanesi okat kısız. O'g'lingizdan berib yuborasiz. Boringizga shukr. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, opaginam. O'zingizda nima gaplar? Singil jonim, g'alvasi yo'q xotin kelin qiladi deb to'g'ri aytishgan ekan. Mana sizda ikkita qiz, ikkalasini egasiga topshirib, mazza qilib o'tiribsiz. Nega unday deyapsiz? Kelin yaxshi chiqmadimi? Yo'q. Kelin yomonmas, chaqqon gina yu, lekin shu Shuhrat jonimdan sal feli chiqishmay turadi-da. Shuhrat sevib o'ylangandi shekilli. Nimasini aytasiz? Shu qadimgilar teng-tengi bilan degan gapni rosa topib gapirishgan ekan-da. Biz ham sal balorodorga osilib chiqdik-da. İnsaf versin. Hali ona bola deyip bo'lib ketasizlar. O'zingizga o'xshab, chaqqon, tirishirin bo'lib ketadi opajon. Ey, tirib qursa-da, ovsini men yaxshi bo'lganim bilan uyimdagi kelinimni nima qilardim yomonlab. Yaxshisi chiqib o'tiray. Ishga ketdim, yaxshi o'tiringlar. Shuhrat aka. Pul tashab ketmaysizmi? Bozorligi. Ro'zg'oram tugab qoldi. Keyingi safar o'zing bozor qilasan degandingiz. Rosa qoyilatib qilsang kerak, a? Xo'sh, qancha pulni mo'ljallayapsan? Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Mana, oldingi gal bozorlik 400 mingga qilgan. Mayli, senga 500 ming. Qani, ko'raylik-chi bir. Ha, bo'pti. Men buni ham qo'shib olaman. Bu narsa qo'shib olasiz. Ha, bir ko'raylik-chi mahoratingni. Faqat yo'q-yo'qiga qarab ishlatgan. Nomib kelgan hamma narsa bo'lsin, xo'pmi? Mana ko'rasiz. Zo'r bozorlik qilib kelaman. Bo'pti, yaxshi o'tir, bozorchi. Bozorga borib sarilmi? Yaxshisi oldimizdagi marketga kiraman. Narxi salgina farq qiladi. Og'ir yuklarni bozordan ko'tarib kelish o'zi bo'ladimi?
sharmanda bo'ldim. Bir arava yiqqan narsalarimni atiga yarmini oldim. Pulingiz yetmaydi deb qolganini kassada olib qolishdi. Ish qilib birov ko'rib qolmagan bo'lsin-da. 600 mingga bir paketgina yeguliklar oldim xolos. Erim bozorligimni ko'rgani oshxonaga ketdi. Rosa jahli chiqsa kerak, nima deyman endi? Ha? Bozorlik zo'r, ha, bozorchi? Nima bo'ldi? Qaytim qoldimi? Nega ustimdan kulyapsiz? Bozorga borgim kelmadi. Essiz. Bu pulga bilasan, 2 marta ro'zg'or to'ldirardim. Yana tiling ham bir qarich. Qachon senga insof kiradi? Uzr deyishi bilasanmi? Uzr so'raydigan nima ish qildim? O'zi bergan pulingiz zig'irchayu. Tovba qildim. Gapingizni qarang. Menga qara, sen odam bo'lmaysan. Bundan keyin eshitib qo'ygin. Ostonadan nondan boshqa hech nimaga chiqmaysan. Tushundingmi? Otang bozor, onang bozor deyishgan. Bundan buyog'iga bozorlikni o'zim qilaman. Sen uyda o'tirib olib kelgan narsamni eplab, shirin ovqat qilsang bo'ldi. Men olib kelgan narsalar kam bo'lsa ham, odam ko'rsa ishtahasi ochiladigan yaxshi-yaxshi narsalar. Xudoyim, bu kelin bilan o'g'limni janjali ko'payib ketyapti-ku. Bu ketishda Shuhratni xotinidan ko'ngli qolib, ko'chadan mehr izlab qolmasa bo'ldi. Oyjon, ha, dam olmayotmidingiz? Keling bolam, yo'q, hali uyqum kelmadi. Shuhrat aka, men bilan urushib ko'chaga chiqib ketganlar uchun hali ham kelmadilar. Kelin bolam, men sizga necha marta aytdim. Avvalam bor, erkak kishini ko'yni qolmasin. Keyin uni o'ziga keltirish qiyin bo'ladi dedim. Har bir erkak ham uyiga kelgandan keyin oilasi davrasida shirin taom yeb, xotinidan shirin so'z eshitgisi keladi. Agarda mana shunday janjal bo'laveradigan bo'lsa, erkak kishi ko'chadan mehr izlab qoladi bolam. Shu gaplaringizni ha deb menga aytavermasdan o'g'lingizga ham aytsangiz bo'lardi, oyi. O'g'lingiz ham oxirgi payt menga umuman befarq bo'lib qolyapti. To'ydan keyin unaqa emas deysiz, kelin. Keyingi payt o'zgarib qolyapsiz. Yoki birov sizga noto'g'ri maslahat beryaptimi? Yoki salbiy hislatlaringiz endi chiqib kelyaptimi kana? Yaxshi. Siz ham meni yomonsan deng. Unday deyotganim yo'q, kelin. To'xtang, meni noto'g'ri tushundingiz. Voy, xudoyim. To'g'ri gapni ham teskarisini tushunadi-ya. Hali shoshmay turchisen, shunday bir saboq berayki, o'zingni xatolaringni tushungin. Qayerga ketyapmiz, oyijon? Osinimikiga mehmonga ketyapmiz, kelin. Voy, men borishim shartmi? Sen meni başım aylanıp durumdu. Uşan için sizi hem avaldım. Ha bir rovga kiramız u çıkamız. Nekege olsun mu? Bilesiz o kuşu muamele. Cide yüzüden nur yağmış duradığa ayol. Ha kurgen mi? Kulüp duradığa yağın şuran sözlü ayol. Ha ha. Şuna ka. Vay onu eri yakıgen muamelesini görürsün. Eri bilan agarda erini shunaqa hurmat qiladi ki, eri bilan agarda sal adabada etish qoladigan bo'lsa, darrov bir gapdan qoladi. Bir ajoyib ayolda, Iroda xon. Menga tegishtirib gapiryapti qaynonam. Sen ham eringni shunday hurmat qilgan gap.
Onsinini eri şunaqa hurmatga loyiq erkakdir de. Xotini uni shunchalik hurmat qiladi. Mana kelib qoldik. Charchamadingizmi qizim? Ayyo, nega charchiyman ayjon? Kela qoling. Iradaxon. Bizanikiga ham kelib tursangiz bo'lar ekan, Nafisaxon. Shuhratjon qani, ne kelmadilar? Ular eshitdilar. Ay, baraka topib kelinglar. Yaxshi ham shu qizimni o'g'illari bor. Nevaralaringiz? Ha, nevaralaringiz baraka topsin, dastyorchilik qilib turishadi. Har kelganimda qaynim ham uyda yo'q bo'ladi-ya. Baraka topsinlar qayningiz. Ro'zg'orimni but qilaydi, kiraga chiqib ketgandilar. Xoli zamon kelib qolarlar. Ha, bu qaynim ham chumoliga o'xshab tinmaydi, omon bo'lsin. Nafisaxon, mana shu ovsinim, yana bitta ovsinim, ha? Uchta ovsin, mana shu hovlida axil inoq bo'lib yashadik, janjal qilmasdan. Voy, bu yetsa ishonmaydi. Boriga sabr qilib kelganmiz. Shu kunlarni rosa ham sog'inaman. Oyijonimiz ham bir mahallani kayvoni ayoli edilar. Nimasini aytasiz? Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Rahmatli bo'lsin. Voy, o'tirishimni qarang. Peshinam bo'lib qoldi. Men hozir. Voy, shoshmay tur, yengil odaxon. Siz bilan biroz gaplashib o'tiraylik. Mana oshxonani ko'rsatib qo'ysangiz, kelinim bir narsani chaspis qilib yuboradilar. Nafisaxon, ha bir oshxonaga kirib, o'zingiz bir narsani chaspis qilib yuboring. Bugun men ham mehmon bo'lib o'tirar ekanman-da. Ha, o'zing. Yuring, Nafisaxon. Ko'rsatib yuboring. Kelinni qo'lidan bir choy ichasizda olsin. Keling, Nafisoy. Yaxshi, ro'mollarni o'rab olibsiz. Oshxonaga ro'molsiz kirib bo'lmaydi. Fartuni ham taqvasiz. Opamlar qovurilgan kartoshkani rosa yaxshi ko'radilar. Ko'proq qovursangiz, hozir amakijoningiz ham kelib qoladilar. Salstaxta pichoq mana. Kapkir qozonning ichida. Maylimi? Kenjon, bu urug'lik kartoshkami? Judayam mayda ekan-ku. Yo'q-a, ro'zg'or bobday bu. Amakajoningiz kecha ro'zg'or qilib kelgan edilar. Hammasi yangi. Kenayi, bularni qanaqa qilib to'g'raysiz? Juda ham mayda-ku. Bir pasta olasiz, to'g'raysiz. Mana ko'rsatib beraymi? Ingichka qilib. Buni qilguncha yarim kuningiz o'tadi-yu. Yo'q-a. Adasi ro'zg'orni but qilib, oshxonamgacha olib kelib bersalar, shuni artib ovqat qilish ishmi? Boshlari omon bo'lsin adajonisini. Nafisoy, muzlatgichda go'sht tugab qopti. Go'sht o'rniga tuxum solib qovurarsiz, hozir muzlatgichdan olib beraman. Oxirgi tuxum. Ehtiyot bo'lib, sindirib qo'ymay ishlatarsiz. Amakajoningiz yana 2-3 kundan keyin yana olib keladilar. Mayli, oshxona o'zingiznikiday ishlating. Ha? Men opamga qarayman. Assalomu alaykum oyijon. Qayerdasiz oyijon? Amakinikidamiz, bolam. Nafisa siz bilanmi oyijon? Ha, bir yo'q ketgandim.
Ha oyuncağım. Ben işhanadan 3 günge komandirovkaga jo'natishyapti. Yo yo oyuncağım kelishi şart emas. Ben kiyimlerimi aldım. Hamasini tayyorlab ketyapman oyuncağım. Sağ ol bor men. Yuzlaring bexatar bo'lsin bolam. Mayli oyuncağım opa qimlarga salom eting. Xavotir olmang oyuncağım. Xo'p mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Ey xudoyim, bu o'tirishda qachon ruqatim pishadi? Sharmanda bo'laman. Kenayin ham asabiga qoyilman. Bunaqa mayda sabzavotlarni artib, tozalaguncha qancha asab kerak odamga? Qormi nafisxon, ovqatingiz tayyor bo'lib qoldimi? Amakisam kelayotgan ekanlar. Kenayi, men bunaqa mayda sabzavotlarni artib, tozalab to'g'rashga o'rganmaganman. To'g'risi arta olmayapman. Qo'ysin, o'zim qarashib olaman. Bir pasta artib tashlaymiz. Mana. Sekin ingichka qilib artamiz, bolam. Hazır. Ovqatimiz bir zumda tayyor bo'ladi. Piyozni to'g'rab oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Salomat yaxshimi? Onasi mehmon oshxonani ochib qo'ydi. Mana ha. Opam qo'ymadilar. Qarashsin deb. Voy. Qovoq keldingizmi? Oy, bo'lmaydi. O'zingiz charchab qolmadingizmi? Mana bir qovoq somsaqa beraman. Voy. Ko'rinishini qarang. Rosa ham chiroyli ekan-a. Mazasi ham shirin bo'lsa kerak-a. Shirin berishdi. Ertaga chiroyli qilib qovoqli mantiqa beraman. Qo'lingiz dard ko'rmasin onasi. Boringa shukr. Orqamda qolgan. Voy, adajonisi. Nega unaqa deysiz? Endi yashaydigan davrimiz keldi. Qizlarni egalariga topshirdik. Yeganimiz oldimizda, yeganimiz ketimizda. Unaqa demay, hali ko'p hayot kechiramiz. Bundan ham baxtli hayot kechiramiz desa, siz bo'lmaganingizda kim ro'zg'orimni but qilib berardi? Boringizga shukr atajonis. Boringizga shukr. Kelinni oldi odam jo'yaltirib olsin-ku. Onasi. Siz ichkariga kirib turing. Opam yolg'iz qolmasalar, bir pas gaplashib turing. Hozir kiramiz. Mayli, onasi o'zingni unutib qo'ymadi. Eri olib kelgan kichkinagina qovoqni xuddi bir xum tilla topgandek xursand qabul qilganichi. Men bo'lsam Yo'q. Rahmat. Ketoping qahramondan. Omon bo'ling, sizni ham ovora qildiga. Ovorasi bor ekan, mana bitta-bitta kenayim bo'lsiz. O'sinsa, opam da sizni yaxshi ko'rsa. Endi Iroda xonam ko'yni ochib, ayol bo'lgani uchun shu xo'jayinim vafotlaridan keyin ham yanayam munosabatimiz mustahkamlandi. Bechara yaxshi yomon kunlarimda ham yonimda turadi-da. Xudoyimga ming shukr qilaman. Shunaqa ayol ato etganiga. Irodali, sabrli, shirin so'z, mehribon ayolim boriga shukr qilaman. Keyin ishonasizmi, shu ayolim topganimga shukr qilib o'tiribdi. Ishxonada davlat ishida ham qisqartirishga tushib qoldi. Kiraga chiqib ketdim. Yo'g'ida top kelaman, yo'g'ida yo'q. Ro'zg'orim butun kam qo'simga shukr qilib o'tiribdi. Bularga topgan ovqatimni shirin taom qilib pishirib o'tiribdi. Gaplaringiz to'g'ri. Omon bo'lsin ilohim. Kelay, qizlarim ham xuddi onasiga o'xshaydi. Qudalarimni ko'rishib qolsam, qizlarimni rosa maqtashadi.
Albatta. Shunday mehr oqibatli, sabrli ayol katta qilgan qizlari shundan tarbiya olgandan keyin onasiga o'xshaydi-da. Siz ayollar boringlarga shukr. Salomat bo'linglar. Omon bo'ling. A kelinglar o'tiradigan bo'lsinki. Xudo xolasi. Boringlar, xo'p. Yaxshi yetib oling. Xo'p, rahmat. Meni ko'zim ko'r ekan. Iroda opa mayda chuyda ro'zg'or qilib berganga ko'nib, yana erini duo qilib o'tiribdi. Men ahmoq esa chiroylik bozorlik qilib keladigan erimdan har kelganida ayb topib janjal qilardim. Ustxonamdan go'sht, tovuq, qiyma arimaydi. Bechora erim muzlatkichim ichi hali bo'shamasdan to'ldirib qo'yadi. Ro'zg'orga nima kerak bo'lsa uyda bor. Kosa ko'tarib shu paytgacha qo'shninikiga chopmadim. Ko'zim shunchalik ko'r bo'ladimi? Odamlar shu holiga ham shukrona bilan xursand yashayapti-yu. Men ahmoq to'qlikka shuhlik qilayotgan ekanman. Bejiz qaynona meni u yerga olib bormadi. Nima bilan bo'ldi? Saboq berdi. Bolam, uxlamayapsizmi? Agar qo'rqayotgan bo'lsangiz, meni oldimga chiqib yoting. Oyijon, siz yaxshi ko'raman. Agar boshqa qaynona bo'lganida, shukrligim uchun meni allaqachon uydan haydab yuborgan bo'lardi. Bugungi bergan sabog'ingiz ko'zimni ochdi. Oyijon, meni noshukurligim uchun kechiring. Bolam, to'g'ri xulosa chiqarganingizdan juda xursandman. Men sizni uydan haydayman deb kelin qilmaganman bolam. O'g'lim bilan qo'sha qarisin, tup qo'yib palay yozsin. Nevara chevarali bo'lay. Shirin shirin farzandlarni ota-onasi bo'lsin. Yayrab yashnab. Birga yashasin deb, baxtli bo'lsin deb kelin qilganman bolam. Oyijon, sizga bir yangiligim bor. Voy, ayta qoling. Siz yaqinda buvijon bo'lasiz. Voy, aylanay bolam, aylanib ketasiz. O'zingizga shukr. Ikki jon salomatligida. Izli qutli kesin Amira. Kelin, hozirga shuhratimga indamay turing. Kamandirovkadan kesin. Keyin biz o'zimiz surpriz qilib, uni xursand qilamiz. Aylanay.
Ojon. Menda arazlab ketgandilar-yu, ish qilib jahllardan chiqarmikanlar. Bir marta ham telefon qilmadilar. Hattoki telefon qilsam javob ham bermadilar. Jahldan tushadi bola, tushadi. O'g'lim pov etib yonadi-yu, lip etib o'chadi. Ojon, yana bir gap aytsam maylimi? Ayting bola. Kenayjon bilan amakijon biroz qiynalib yashashar ekan. Shuhrat akamga aytsam, ularga yordam bersinlar. Nima deysiz? Qani edi. Ular kambag'al oddiy yashasa ham g'ururlari baland. Shu paytgacha na qizlaridan, na o'g'ildek mehribon kuyovlaridan yordam so'rashmaydi. Oddiy va baxtli yashashadi. Boriga, boriga qanoat qilib, ahil inoq yashashadi. Ochig'i, ularni bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbatini ko'rib, juda ham havasim keldi, oyijon. Shunaqa ovsinim bor, kelinjon. Sabrni ulardan o'rganish kerak. O'g'lim qilyapti. Siz olingda. Oyimlar uxlayaptilar deb yarashib oling. Xo'p. Alo. Shuhrat aka. Assalomu alaykum. Hafiz. Bo'lar ekan, ha? Shirin ovqat qildi. To'g'risi. Osh kim qildi, oyim qildilar. Voy, o'zim qildim. Yoqdim. Endi sizni shunaqa shirin taomlar bilan uch kishilashib uyda kutib olamiz. Yaxshi-da. Nima, san uch kunda boshqa odamga almashtirib qo'ydimmi? To'xta. Uch kishi deysanmi, uchinchi odam kim bu? Sizga yangiligim bor. Rostdanmi? Aldamayapsanmi? Yo'q. Rostdan. Shunchizni otam olamanmi? Ha. Rafiz. Rahmat senga. Yur buni oyimga aytamiz. Ular biladilar. Rosta. Oyimni ham kutib o'tirgandirlar, men tabriklayman deb. Keyin mazza qilib shahar aylanamiz. Shu, ketdik.